Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar, Hiloliddin Uz kanal obunachilari, aziz obunachilarimiz. Mana bugun biz Hiloliddin Uz kanalida ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz. Bizning manzil Samarqand shahar eski aroq zavod chorahasida joylashgan Registon maydoniga yaqin. Telefon raqamlar kodi 90lik 224 02 67 telefon raqamlari. Kamina o'zim Sayfullo bo'laman. Biz ot anjomlar to'g'risida hozir videomizni boshlaymiz. Bir boshdan otni narsalarini mana ko'rib turganingizdek aytib ketamiz narxlari bilan, sifati haqida, katta kichikligi. Boshlanishiga mana egarlardan boshlaymiz. Egarimiz paylangan egar. Katta kichik razmerlari bor. Mana bu tomonda egarlarimiz har xil katta kichik razmerlari bor. Egarimiz narxi 1 million 200 ming. 2 marta paylangan universal egar. Katta kichikligi bo'ladi. Mana bu yerdan tagidan o'lchanadi. 18, 17, 19, 21 razmerlari bor bizda. Otga to'g'ri kelguncha agar mabodo to'g'ri kelmasa almashtirib beramiz. Otga to'g'ri kelguncha egarimizni almashtirib beramiz. Endi otlar ham har xil bo'ladi, katta kichikligiga qarab. Egarimizning narxi 1 million 200 ming chexol qoplanmagan. Quruq egarni o'zi 1 million 200 ming kelishtirib beramiz. Qo'shni viloyatlarda taksidan dastavka qilib chiqarib yuboramiz. Qo'shni viloyatlar, masalan, biz o'zimiz Samarqanddan bo'lsak, Buxoro, Navoiy, Toshkent, Vodiy, Jizzax joylarga chiqaramiz. Agar uzoq yurtdan ko'rib turgan bo'lsangiz, qo'shni viloyatdan bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, telefon qilib murojaat qiling, harakat qilamiz yetkazib berishlikka. Agar iloji bo'lsa, o'zingiz kelib ko'rsangiz, aziz obunachilar, buni ko'rib turganingizdek, anjomlarimiz ko'p, katta kichik narsalarni yasab beramiz. Bizda keyin uloq, yasama uloqlarimiz bo'ladi mana. Ko'pkari uloqlar. Buni ichida qum solinadi. Chista teridan qilingan kojinni, bu kattasi. Bu buni ichida 60 kilo, 70 uzog'i 70 kilogacha og'irlikda qum solinadi va og'zidan mana ko'rib turganingizdek o'zini iplari bilan boylab qo'yiladi. Yasama uloq. Buning narxi 900 ming so'm, kelishtirib beramiz. Mana yasama uloq. Trenirovka qilganda, shug'ullanganda uyda yaxshisi, yaxshi narsa. Teridan qiling. Mana aziz do'stlar, ko'rsatib o'tganimiz uloq, yasama uloq bo'ladi. Mana keyingisi esa ot nuqta. Ot nuqtamizni mana o'zim yasaganman. Murvatlari qalin murvatlar qo'yilgan. Narxi 85 ming. Zakaz ham qabul qilamiz. Bizda 65 ming so'mdan boshlab mana bu yerda nuqtalarimiz 65 ming, mana sariq 65 ming, qizillar 65 ming. Bularni murvati 6 lisimdan qilingan. Qo'limdagisi esa 8 lisimdan qilingan, qalin simda va choklari ham qalinroq qilib tikilgan. Biz zakaz qabul qilamiz. Bizda ot nuqtalarimiz 65 ming so'mdan boshlab 150 ming so'mgacha bor. Terili ot nuqtalarimiz bor. 600 ming so'm bo'ladi. Kojinni. Bu nuqtamiz, hozirgi nuqtamiz esa sintetikadan qilingan. Juganlarimiz 250 ming qizil jugan. Qizil juganlar 250 ming arzonlaridan boshlanadi. 160 ming so'm boshidan 160 ming uzog'i 100 dollargacha juganlar bor. Mana juganlarimiz 250 ming so'mlik. Xo'p, mana bu tarafda temiri sarig'i bor. 300 ming so'm. Latumdan yasalgan. Terili juganlar mana bu yerda pachka ham turibdi. Aziz do'stlar, mana bu tomonda egarlarimiz. Egarlar mana soni ko'p, katta kichik razmeriga qarab. Mana. Hali yana 20 ta egarimiz tayyor bo'lyapti, hozir qurib qurishiga qarab turibmiz. Qurigandan keyin
sotuvga chiqaramiz. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaveringlar. Sifatli egarlar mana uyga kelib, ko'rib, tanlab olib ketasizlar. Yoqmasa olib kelasiz, bir hafta ichida almashtirib beramiz egarlarimizni. Bizda mana telpaklar. Telpaklarimiz 85 ming, qalin, sifatli, baquvvat, mustahkam. Telpaklarimiz 85 ming. Mana bu tomonda jüganlarımız, qora jüganlarımız, qora jüganlarımız temiri sarıq. Bunun narxi 300 ming so'm. Mana qora jüganlar 300 ming so'mdan. Kelavering. Mana bizda hozir aziz do'stlar, bir narsa ko'rsatamiz. Tortka iplar. Tortka ip mana shu sumkada tortka iplar turibdi mana. Eng zo'rlari. Tortka ipimizni metri 20 ming so'mdan. Mana. Juda mustahkam ko'pchilik so'raydigan tortka iplardan. Metri 20 ming. Optimga ham kelishamiz. Optimchilar bo'lsa ham misol kelishtirib beramiz. Tortka iplarimiz ko'p mana sumkada turibdi, yana tashqarida qopda ham bor. Uni ham kelishtirib beramiz. Tortqa iplar mana shular hammasi tortqa ip. To'qim jazliq 1 million 200 ming teridan qilingan. Usti adyol. Ochiq, havo o'tkazishi uchun ko'pchilik buni ham so'rashadi. Terili yostiqchalari qalin, chista koja. Narxi 1 million 200 ming. Mana bizda kumush kompleksimiz bor. Chig'ollangan egar, mana jugan. Kumush jugan, otning bo'yniga tasma, qoplangan egar, terlatma, chilgi jahaldiriq. 13 ta komplektimizni ichida 13 ta narsasi bo'ladi. 13 ta narsasi bilan narxi 6 million 200 ming so'm bo'ladi. 6 million 200 ming so'm bo'lgan narxi. Egarimiz qoplangan, universal egar. Qoplangan egarlarni endi universal egarlarni biz qoplaymiz. Endi любой otga to'g'ri keladi, shu sababdan qoplab chixol qilamiz. Terili chixol qilingan. Kumush komplektimiz narxi 6 million 200 ming 13 ta narsasi bo'ladi. Uzangi, yopinchiq, egar, jugan, ayil pushtan, chilgi jahaldiriq. Qora noqtasi beramiz komplektning ichida. Yopinchiqni ham rangi qop qora. Xullas bitta otga quruq anjom bo'ladi. Ichida ko'krak fartigi ham bo'ladi. Fartik zashniga ham ichida bo'ladi. 13 ta narsa 6 million 200 ming. Zakaz qabul qilamiz. Mana ko'ringlar. Qo'shni viloyatlarga taksidan chiqarib yuboramiz. Bizda mana terili juganlarimiz, kojinli, bular 500 ming so'm turadi. Kelishtirib beramiz teridan qilingan. Bizda keyin sportivni egar mana yevropeyskiy Yevropadan kelgan egarimiz yangi narxi 1000 dollar o'zini ayili bor, jugani bor, mana terlatmasi va egari bor. Hammasi zavodskoy mana yangi turibdi. Egarimiz narxi 1000 dollar. Telefon qilib murojaat qilinglar. Mana endi hozir bu tomonda o'tamiz. Keling. Mana bu tomonda o'tamiz. Ayil pushtanlardan pushtanlarimiz har xil 100 ming so'm 85 ming so'm 150 ming mana ayillar, katta ayillar. Mana ko'rib turganingizdek pushtanlarni mana hozir mana shu yerda 3 mana 4 xil va 5-chi xil 5 xil rangi bor hozircha va biz optimga ham ishlaymiz. Pushtanlarni optimga ham beramiz. Mana bu tomonda bir 600 ta 700 ta pushtanlar va terib qo'yganmiz. Bag'da ham hozir ko'p mana. Sifatli pushtanlar, nimagaki ko'pchilik so'raydi, aka nimaga pushtanning narxi 100 ming so'm? Nimagaki temiri birinchidan zanglamaydigan, sim, sifatli va qalin, juda mustahkam, ichini suvarkalab sifatli qilib yasaganmiz. Behijolat mana ko'raverasizlar, mana bittasini ochib ham, mana olib ham ko'rsatamiz. Sifatiga gap yo'q. Tikilgan choklari 6 qator. Boshqalarda 2 qator tikib qo'ymaymiz mana. Tikilgan choklari 6 qator bo'ladi. Shuni hisobiga juda mustahkam. Narxi 100 ming kelishtirib beramiz. Optimga ham kelishamiz.
Tokumlarımız bana. Tokumlarımız bakmalli tokumlar. Bunun narxı kempilek yostıqçası bilen 250 bin son boladı. Bana yostıqçası diyem korsatamız. Bana yostıqçası bilen 250 bin kempilek. O bizde keyin tishlaydigan otlarga, og'ziga namornigimiz bor, mana namorniklar 150 ming, 200 ming ikki xili bo'ladi buni ham. Bizda yem xalta 85 ming otlarga yem solib beriladi, ovqat berilganda arpa solib beriladi. Narxi 85 ming. Tortqi iplarimiz ana boya aytganimdek, tortqi iplar juda mustahkam, sifatli. Juganlarimiz ana bizda keyin qo'l choki bor mana. Chilgi, to'qim deyiladi. Yostiqchasi yo'q buni. Buni o'zi mana qalin, ko'pchilik so'raydi, qalin chilgi jahldiriqlar kerak. Otni ustini yara qilyapti. Hozirgi chilgi jahldiriqlar bilmadik, to'g'ri kelmaydi degan obunachilarimiz bor. Mana shu to'qimni o'zi 250 ming qo'l choki mana gulini ko'ryapsizlar. Sifatli qilib tikib chiqilgan qo'l mehnati bu. Buni qo'lda tikilgan. Qalinligi qalin. Chista kiygiz mana, orqasi toza kiygiz. Narxi 250 ming. Buni ham kelishamiz. Mana bizda to'qim jazliqlar, bular terili. Mana tepada ham bor kojinli. 500 ming so'mdan 1 million 200 ming so'mgacha bor. To'qim jazliqlar. Bizda otning bo'yniga tasmalar mana to'qilgan, sifatli. Buni ham o'zim yasaganman. Katta kichik razmerlari bo'ladi. Mana rangi har xil. Qora qizil, qizil sariq, qora sariq, ko'k sariq. Buni 12 xil rangida to'qib beramiz. Katta kichik razmerlarini aytsalar, unisi o'zimizni qo'lda qilib beramiz. Bizda keyin mana perchatkalarimiz bor. Perchatkalar 85 ming mana. Ko'pchilik so'raydi chavandozlarniki. Hozirgi uloqda ishlatadigan perchatkalar. Mana shu 85 ming perchatkani qora ranglari ham bor mana. Qora ranglari ham bor. Uzangi ipimiz bor, metri 3 ming so'mdan mana uzangi iplar. Massajli cho'tkalar mana. Otlar uchun massajli cho'tka 100 ming, 85 ming mana. Har xil massajli cho'tkalarimiz bor 85 ming so'mdan. Qamchinlar mana sifatli qamchinlar. Uloqqa bo'laydigan endi tros qamchin emas-u, lekin ishlatgani yaxshi. Qamchilarimiz 100 ming sifatli qamchinlar mana. Otning bo'yniga mana bunday rezinkali tasmalarimiz bor. Rezinkadan qilingan mana. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. Narxi 50 ming. Terlatmalar bor. Mana qora ranglari ham bor bizda, qizil. Buni ham 3-4 xil ranglari bor. Terlatmalar mana quloqli terlatmalar. Qalini 120 ming, yuqasi 90 ming so'm quloqli terlatma. Yaqinroq kelavering. Mayda terlatmalarimiz 50 ming. Bu ham 2 xil, qalin yuqa bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, terlatmalar har xil. Bizda mana uzangi 250 ming so'm. Kelishtirib beriladi. Sariq uzangilarimiz ham endi chiqadi. Hozir tugab qolganda latumdan ishlangan uzangilar 400 ming har xil bo'layapti. Xo'p, bizda juganlarimiz terili juganlar 650 ming, kumush juganlar bor mana, qizil, ko'k rangda. Bular 700 ming so'm. Keyin qashlag'ichlar 25 ming plastmassali. Mana ikki tomonlama qashlag'ichlarimiz ham bor, bular 85 ming. Bizda mana yopinchiq. Yopinchiqlar yaqinroq kelavering. Mana yopinchiqlarimiz aziz do'stlar, obunachilar har xil. Qizil, brezentli, plashovka, ko'k, qora ranglari bor mana. Yopinchiqlar bizda 350 ming so'm, 400 ming so'mdan boshlanadi. Etikni zashniki bor. 160 ming plastmassali. Eng sifatli narsa.
ko'pchilik so'raydi. Aka plastmassali. Plastmassasi mana yerdan olinadi. Kerak bo'lgan vaqtda qo'yiladi. Kerak bo'lmagan vaqtda plastmassa olinadi. Narxi 160 ming. Etigimiz ham bor. Etiklarimiz 1 millionligi bor. 1 million 200 ming so'm va 700 ming so'mlik etiklarimiz bo'ladi. Otning ko'kragiga egar orqaga ketmasligi uchun imildiriq. Imildirig'imiz 150 ming. Har xil mana rangda bor. Qora, ko'k, qizil, sariq ranglari bor. Bizda keyin mana bu tomonda endi kelavering. Otning ko'kragiga fartigimiz laqablari yozilgan. Kimga agar mana shunday zakaz qabul qilamiz, kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qiling. Mana New York deb yozganmiz va yopinchig'iga ham mana ko'rsatib o'ting. Yopinchiqqa ham New York deb yozganmiz. Komplek. Kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilinglar. Kelishtirib beramiz. Xo'p, bu tomonda mana Rus egarlarimiz, qirg'iz egarlar narxi 700 ming, qirg'iz egarlar narxi 700 ming. Mana fartiklarimiz har xil mana laqablar yozilgan. Kimga kerak bo'lsa yozib beramiz. Teridan bo'lgan fartiklar, mana tepadagilar teridan bo'lgan, yulduzchalar qo'yilgan, chiroyli qilingan. Narxi 550 ming, kojinli bu. Mana bular dermantin. Qimmat dermantindan qilingan, yaltiroq dermantindan. Bularning narxi yozilmaganlari, mana yozilmaganlardan ko'rsatsam 350 ming, 300 ming bo'ladi yozilmaganlari. Yozilganlarini esa endi yozuviga qarab kelishamiz. Yozuviga qarab qo'shiladi. Har xil 500, 600 mingga bitadi. Amaro tayyorlari esa bular terili, bular kojinli. Bunisi 550 ming. Bizda keyin zashniklar bor. Donasi 45 ming. Mana. Mana bu tuyoq zashniklarimiz bor. Tuyoq zashniklarimiz 4tasi 85 ming. Tuyoqdan tepa qismlariga mana. Mana 4tasi 160 ming bo'ladi. Har xillaridan bor. Aziz do'stlar, mana otning shapkalari mana. 3-4 xil ranglari bo'ladi buni ham. Bir ham narxini kelishamiz, suv o'tkazmaydiganlari 250 ming, bunaqalari 220 ming. Otning ko'kragiga imildiriq mana, imildiriqni terilisi. Narxi 950 ming so'm bo'ladi. Bu kumushdan yasalgan, mana juda chiroyli narsa, mana ko'rsatib o'tamiz. Otning ko'kragi mana shunday holda turadi bu. Narxi 950 ming, kelishamiz, kelishtirib beramiz. Aziz do'stlar, videomizda ko'rsatmagan anjomlarimiz bo'lsa, telefon qilib murojaat qilinglar, yasab tayyorlab beramiz. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Mana qo'ldan kelgancha ot anjomlar to'g'risida ma'lumot berib o'tdik. Sog'-salomat bo'lingizlar. Uzoq yurtda musofirlikda ko'rib turgan aziz obunachilarimizga alangali salom yo'llab qolamiz. Xudo xolasa ko'rishguncha xayr.